Kecha bitta patsientimiz kelib, "8 yil oldin kelganman sizga, Nodir opa, nimaga 8 yil kelmadingiz, nimaga yo'q bo'lib ketdingiz?" desam, 8 yil oldin ularga bitta zo'r retsept bergan ekanman, qizlar, o'shani eslatib yubordilar. Va как раз manga bugun mana shu сообщение keldi. Mana, qoldiryapman sizlarga, muammolarini ko'ryapsizlar, o'qib chiqinglar. "Butun muammolarni hal qiladigan narsa o'rgating", deganlar. Kechagi patsientimni o'sha manga eslatgan maskasi esimga tushib ketdi. Demak, sizlar ham bu maskani qilsanglar, 8 yilda bir kelar ekansizlar kosmetologga yoki umuman kelmaysizlar. Значит, sizlarga nima kerak bo'ladi buning uchun? Янтарная кислота. Mana, rasmini qoldiryapman. Oddiy tabletka aptekada bor. Янтарная кислота bu eng zo'r narsa, bizani ukollarimizga, mezoterapiyalarimizga qo'shiladigan ingredient bu va buni tabletkasi ham bor. Demak, bitta tabletkani ochib, bitta idishda ustiga jojoba yog'i yoki vitamin yog'idan solib, oldin maydalab olasizlar tabletkani, uni ustiga yog', vitamin E, jojoba yog'ini solib, ozgina bir 5 daqiqa qo'yasizlar. U erib birikishi kerak. Aralashtirib yuborasizlarda, keyin bu yoqda глина, белая глина, голубая глина, farqi yo'q. Глина ga, 2 choy qoshiq глина ga bu tayyor o'sha янтарный kislota, yog'li янтарный kislotani solasizlar. Uni ustiga, agar yuzinglarni oqartirmoqchi bo'lsanglar, bitta аскорбинка tabletkasini ham maydalab solvoringlar. Uni ichiga birikishi uchun, aralashishi uchun ozgina qaynab sovigan suv solasizlar, yaxshilab biriktirib yuborasizlar va yuzinglarga maska qilib surib qo'yasizlar. Endi yuzinglarda dog' yo'q, угри dan qolgan iz yo'q, lekin yuzinglar quruq, ajinlari ko'p. Unda nima qilish kerak? Unda ko'proq jojoba yog'i va vitamin yog'idan solasizlar, ya'ni har bittasidan yarim choy qoshiqdan solasizlar. Ko'z atrofidagi ajinlar bormi, yuzdagi quruqlik, yuzdagi osilish, mayda ajinlar, so'lg'inlik, xiralik, hammasi ocharadi. Bittada effektini sezasizlar, qizlar. Haqiqatda, ishoninglar, bu zo'r narsa. Buni hali bilmadim, endi kimdir gapirgan, gapirmagan, bilmayman, но kecha o'sha patsientim esimga tushirdilar. 8 yildan beri mana shu maskani ishlatar ekanlar shu patsientim, tasavvur qilinglar. Yoshlari 48 yoshda, demak, 40 yoshda kelgan ekanlar. 48 yoshda yuzlarida unaqa katta muammo yo'q, bitta чистка qildirishga kelibdilar. Yuzlari oppoq, silliq, namlangan, ajinlari yo'q. Hattoki man ularga hech qanaqa vitamin, ukol tavsiya qilmadim, bitta чистка qildirib ketdilar. Demak, sizlarda ham bor imkoniyat, o'rtoqlar. Arzon, qimmat emas, аптечный mahsulotlardan yosharib, o'zinglarga уход qilib yursanglar bo'ladi. Haftada 2 yoki 3 marta qilsa bo'ladi buni. Maskani 15 minutga qo'yasizlar, yuvib tashlagandan keyin ночной krem, сыворотка yoki ta'sirchanroq bo'lsa yuzinglar, Bepanten yoki bizni Dermaherb mazimizni surib qo'ysanglar, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Har doim go'zal bo'lib, chiroyli bo'lib yuringlar. Bu narsada sizga yordam berishdan hech qachon charchamanglar. Sog' bo'linglar.